Ana shunaqangi aura, mana shunaqangi go'zallik. Biza самый центр, markazda biz. Giotto Dom, shunaqana ro'parasi, 8 qavatli imoratimizni 8-qavatida, Mega Marketni yonginasi deb kelaverasiz. Qolgan ma'lumot kvartiramizda. Mana kvartiramizga ham yetib keldik, Ozodjon. Birma-bir ko'rsatamiz. 100 kvadrat maydon, Крытый перекрёстка, chorraha deb qo'yaveramiz. Mega Marketni yonginasidagi дом, 8 qavatli imoratimiz, 8-qavat, pastda aytib o'tganimizdek, liftlarimiz ishlab turibdi. Quyosh panellari bor, aura juda ham go'zal. Самый markaz, центр. Sizga shu holatiga ijaraga qo'yaman desangiz, 500 dollardan tepasiga qo'yib beraman, sababi juda ham turistik zona. Qimmat qo'yamiz, sababi joy qimmat. Kvartiramiz qimmat emas, arzon, 67 500 AQSh dollari. Ana shunaqangi kiraverish прихожий qismi, o'ng qo'ldan boshlab qo'yaveramiz. Ozodjon, bir-bir ko'rsatasan. Kelasan, раздельный санузел bizaga ishlab beryapti. Прихожий shkaflarimizni ham ko'rsatasiz. Bir boshdan o'ng qo'ldan, demak, aytib ketaveramiz, kelaverasiz. Mana bu yoqda bizani kattalar yotoqxonasi, mana shunaqangi mebellashtirilgan, alohida o'zini deraza qismi bor. Спальный garnitura, konditsionerimiz bor. Keyingi xonasi bizani bolalar uchun atalgan xona. Бойлер Aristonlarimiz bor, освещение bor bu yoqda ham. Bu yoqqangi включатель lar qo'yishgan darsxona uchun alohida albatta. Ana sizga shundoqqina ko'rsatasan, Giottoni ro'parasi deb kelaverasiz. Joy juda ham zo'r, xudo xohlasa yaqinlaringizga tarqatasiz. Kredit bo'lmaydi, faqat naqdga. Lift ishlab turibdi 8 qavatli imoratimizni. Oh, mana bu shkafni ham ko'rsatib ketishimiz kerak. Mana bunaqangi бойлер lar tashkil qilishgan mana. Istasangiz yoz paytiga Aristonni ishlatasiz issiq suv uchun. Bu yoqlarni ham keyinchalik ko'rsatamiz. Mana bu yoqda yana bitta xonasi bor. 3 xonalik полноценный sizga 675 dollardan kvadratiga so'rayapmiz. Mana sizga. Bu esa bizani zal uchun ajratilgan xonasi. Mehmonxona, ya'ni sizga yetarlicha mana bu studiya mehmonxonamiz bor, холодильник bor, стиралка bor, konforka, вытяжка, hammasi bor. Ovqat isitgichgacha bor. Hammasi bor. Двухконтур котёл, gaz bor. Eng asosiysi, maktab, o'qish joylari, institutlarimiz bir qadam, masjid bor yonginamizda, xudo xohlasa. Hamma narsadan judayam ozor chekmasdan, ro'paramizda esa Buxoro o'sha eski Sun, Kodak deyishadi, Kodak ro'parasi. Joy judayam zo'r. Pastimizda Mega Market, bozordan qiynalmaysiz. Hammasini xudo xohlasa ko'rsatdik. Yaqinlaringizga tarqating, siz uchun izlanishda davom etamiz. Bitta efir ortidagi mana shu ukam uchun ham bitta layk bo'lsa, siz yaqinlaringizga tarqatasiz. Kadrni chiqarib berish buni qo'lida. Men esa mana shunaqangi tushuntirib beraman. Qolgan ma'lumot, xullas, pastdagi raqamlarimizda. Studiyamizni o'zida ham konditsioner bor. Uni ham albatta Ozodjon ko'rsatadi. Hammasi uchun pastda raqam qo'yib beraman, aloqada bo'ling, shu kvartirani sohibi bo'ling. Markazda 67 000, 67 500 AQSh dollari, 100 kvadrat maydon. Salomat bo'ling, o'zingizni asrang.